بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله حق سبحانه وتعالى يحمد صلاة الأربوسين بقمر محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم جأ أزتنا أئلة درجة صحابي درجة وبوجئ الجنب جل درجة alloh taolo barchalarimizni urushni hidoyatda barqaror qilsin cid, o'zini ibodatiga jiddu jahd g'ayrat oliy himmat bersin muhtaram jamoat bugungi bu sharafil mustafo kitobidan yetib kelgan joyimiz uh, payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomni uh, abraha podshoh vafot qilgandan so'ng uh, habaslardi podshohi abraha o'zini qavmi bilan halok bo'lganidan so'ng uni o'rniga bir necha podshohlar o'tirgan ekan shu podshohlardan biri sayfu ibnu ziyazan degan podshoh habashlarga boshliq bo'lib taxtga o'tirgan shu sayfibnu ziyazan podshohini payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomni kelishliklaridan avval bergan bashoratlari haqida va yana bu podshohni payg'ambarimizni bobolari abdul muttolibga payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni ustida bo'lib o'tadigan voqealar to'g'risida bergan xabarlarini o'qib o'tamiz ekan bugun abana habashlarni podshohi abraha o'zini qavmi bilan halokatga uchraganidan so'ng habashlarga habashlargao yaksum degan kishi podshoh bo'lib taxtga o'tirdi summa bag'da yaksum auu masruq u podshohdan keyin bu kishini akasi masruq degan yana bir kishi taxtga o'tirdi habashlarga u kishi ham bir qancha yil o'sha saltanatni davlatni boshqarib oxiri bir jangda bu kishini podshohni boshiga jangda nayza kelib sanchilib otdan yiqilib o'sha otlarni oyog'ini tagida qolib ketib ot tepalab yuborgan ekan shunday holatda vafot etdi u podshoh ham ana shundan keyin abrahadan keyin ikkita podshoh taxtga o'tirdi uchinchisi bo'lsa sayfubni ziyazan degan bir kishi taxtga o'tirdi podshohlikka endi mana shu sayfubni ziyazan mana shu podshohni payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom haqida bergan bashoratlari va payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom ustida bo'lib o'tadigan holatlardan xabar bergan ekan bu kishi shularda o'qib o'tamiz abraha qavmi abraha degan podshoh qavmi bilan birga halokatga uchragandan so'ng makkaga hujum qilib hamma arab davlatlari quraysh qabilasiga hujum qilgani qo'rqib qolgan ekan ularni qalbida juda katta bir qo'rqinch paydo bo'ldiki qurayshliklarga hammasi ta'zim ko'zi bilan qarar edi ular va şaradiki, hum ahlulloh va va anhum kafahum maunata adadihim bu qurayish qabilasidagi arablar bular olloh ulug' qilib qo'ygan insonlar bular alloh taoloni do'stlari bu qurayish qabilasidagi insonlar olloh taolo mana shular tarafida turib urush qilib dushman tarafni doim yengib kelyapti deyishar edi alloh taolo mana shu quraysh qabilasini ta'minotchisi qaysi bir inson bularga bosh ko'tarib chiqadigan bo'lsa albatta ularni yakson qilmasdan qolmaydi degan narsa butun arab davlatlarida tarqab shu ularni miyasiga u'nnab bo'lgan edi endi habashlarga mana shu yangi podshoh taxtga o'tirganidan so'ng hamma arab davlatlaridan qabilalardan jamoa jamoa bo'lib o'sha davlatlarni qabilalarni ulug'lari haligi yangi taxtga o'tirgan habash podshohni tabriklash uchun kelishdi shu jamoalarni ichida quraysh qabilasidan borgan jamoa ham bor edi podshoh bular kirib borganda tabriklagani podshoh huzuriga kirib borishganda hammasiga chiroyli izzat ikrom ko'rsatib kutib olib xususan qurayishlik makkadan borgan qurayshliklariga juda katta boshqacha ta'zim izzat ikrom ko'rsatgan ekan shunda endi payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom tug'ilganiga ikki yashar bo'lgan vaqt ekan endi rasululloh ikkiga kirgan vaqtlari qurayishdan borgan jamoalarni ichida bo'lsa payg'ambarimizni bobolari abdul muttolib ham bor podshohni tabriklagani borishgan shunda abdul muttolib podshoh bilan ko'rishgandan so'ng ozgina oldinga chiqib qolgan jamoadoshlardan gapirishlikka podshohdan izn so'radi tabrikka shunda podshoh aytyaptiki inkutagar siz podshohlarni oldiga chiqib shu tabriklashlikka munosib bo'ladigan bo'lsangiz ichlaringdan marhamat chiqib so'z sizga debdi podshoh payg'ambarimizni de bobolariga shunda payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomni bobolari abdul muttolib podshohga o'sha bir qancha endi bu joyda tabrik so'zlarini keltiryapti tabriklab u zot xursand bo'ladigan gaplarni gapirgan ekan ya'ni alloh va taolo sizni ey podshoh juda ham baland maqomdan joy berdi juda yuksaklarga ko'tardi sizni alloh taolo aziz sharafu mukarram qilib qo'ydi alloh taolo deb podshohga bir qancha o'zlarini o'sha davradagi tabrik so'zlarini abdul muttolib yetkazdi va yana so'zlarini oxirida bo'lsa abdul muttolib aytdiki biz bu joyga kelishligimizdan maqsad faqatgina sizni tabriklashlik uchun keldik xolos sizga bir yuk sarson bo'lishlik uchun biz bu joyga kelganimiz yo'q deb shunaqa bir faxr bilan abdul yana shunday gaplarni ham gapirib qo'ydi shunda <laughs> podshoh endi abdul qarab aytyaptiki siz bu kelgan jamoalaringizni ichida o'zi o'rniz sizni qanaqa siz kimsiz deb so'radi abdull shunda payg'ambarimiz bobolari men hoshimni o'g'li abdul bo'laman quraysh qabilasidanman deb o'zini yana yam yaxshiroq tanitdi shunda podshoh taxtadan tushib bu abdulmutolibni oldiga yaqinlashib qavmga qarab turib marhaban va ahlan xush kelibsizlar salomat bo'linglar deb chiroyli bir minnatdorchilik so'zlarini u ham aytdi shunda podshoh <coughs> bularga sizlarni har birlaringni tabrik so'zlaringni eshitdim endi men o'zim ruxsat bermagunimgacha birortalaring ketmaysizlarda kechayu kunduz o'zim ruxsat bergungacha mehmonimiz bo'lasizlar deb ularni o'sha mehmonxonalarga joylashtirishlikka buyurdi podshoh shunda abdul muttolibni va buni beshta to'rtta sheriklarini o'sha bir xonaga olib kirib joylashdida va shu bilan ziyofat boshlanib bir oy podshohni ko'rmagan holatda bular mehmon bo'lgan ekan saroyda podshohni mehmoni bo'lishdi rosa bir oy qaytishlikka bo'lsa podshoh birorta insonga ruxsat bergani yo'q bir oy vaqt rosa o'tgandan so'ng podshoh bir kun erta turib o'zini odamlaridan bir askarlaridan biriga u banu hoshimdan kelgan quraysh qabilasidan kelgan abdul muttolib degan mo'ysafidni meni huzurimga chaqirib keling degan ekan shunda payg'ambarimiz bobolarini chaqirib kirishdi kirgandan keyin podshoh abdull muttalibga qarab aytyaptiki ey abdul muttolib meni sizga aytadigan bu bir maxfiy sirim bor sizdan boshqa odam bo'lganda bu sirni birorta bir insonga ishonib aytmagan bo'lardim lekin sizda o'rni kelib qoldi shu sirni aytishlik deb o'ylayman men bu sirni hozir sizga aytaman sir mana shunday holaticha matviy holatida qolishi kerak ya'ni matviy deb <coughs> bir narsani qog'ozga yoki bir lattaga o'rab qo'yishlikni matviy deydi meni aytgan gaplarim ham ikkalamizni oramizda o'raliq shunday qolishi <coughs> kerak ikkalamizdan boshqa bu xonada hozir birorta bir inson yo'q deb endi haligi podshoh muhim bir sirni payg'ambarimiz bobolariga aytmoqchi shunda payg'ambarimiz bobolari abdulmutalib ham podshohga qarab qanday siringiz bo'lsa behijolat ayting albatta siz aytgandek bo'ladi dedi shunda u nima aytyaptiki podshoh shu yaqin kunlarda bir g'ulom yangi bir chaqaloq tug'iladi yonki tug'ilib bo'ldi uni bir alomatlari bor dedi butun rahbarlik o'shani qo'liga o'tadi to qiyomatgacha shu bilan o'shani qo'lida ketadi boshliqlik rahbarlik deb şey o'sha yangi tug'iladigan ya'ni payg'ambarimiz alayhivaalom haqidagi xabarlarni abdul mutolibga aytdi shunda endi abdul mutolib e aytyaptiki o'zini nevarasi haqida gapiryap turganligini abdul mutolib bildi endi u tug'ilyap turganda shunaqa shunaqa bir alomatlar bo'ladi deb alomatlarni ham sanab berdi haligi podshoh shunda abdul muttolib aytyaptiki ichida padişah o'ziga o'zi agar podshohni podshohlik haybati azamati bo'lmaganda o'sha nabira tug'ildi u meni nabiram bo'lar deb aytar edim bu podshoh yana ham xursandchiligika xursandchilik qo'shilar ediyu lekin buni aytolmadim haybatidan deydi shunda podshoh yana <tugul> davom etib so'zida eti aytyaptiki hozir uh, dedi mana shu biz turgan vaqt o'sha yigitni o'sha insonni tug'iladigan vaqti yonki u tug'ilib bo'lgan bo'lishi ham mumkin uni ismi muhammad bo'ladi dedi bayna katifayhi shoma ikki yelkasini orasida holi bor uni payg'ambarimizni mana ikki yelkalarini ilk o'rtasida muhrinbuvat deydi payg'ambarlik muhri bo'lgan o'sha kaptarni tuxumidaqyoki bundan ozgina kichkinaroq qizil go'sht bo'lgan usti o'sha qora tuk bilan qoplangan bo'lgan o'sha ikki yelkasini orasida qora holi bor yamutu abuhu va ummuhu o'sha tug'ilgan insonni otasi ham onasi ham vaqtliq olamdan o'tadi mana payg'ambarimizni otalari hali onani qornida payg'ambarimiz ikki oylik bo'lganda olamdan o'tgan onalari bo'lsa olti yasharga kirganda madinadan qaytyap turib abvo degan joyda onalari ham vafot qilgan ota onasi ham vafliq o'tadida va bobosi bilan amakisini qaramog'ida qoladi u inson deyapti va uni dushmanlari bo'lsa unga ko'p makruh hiylalar qilishadi lekin alloh taolo bir kun uni ochadi oshkor qiladi u insonni bizni ichimizdan bir qanchalarini unga yordamchi qilib beradi olloh taolo alloh taolo unga qo'shilgan insonlar bilan o'zini do'stlarini azizu mukarram qiladida unga qarshi chiqqanlarni dushmanlarini xor qiladi butun yer yuziga uni dini tarqaladi u rahmonga ibodat qiladi va shaytonni rad qiladi butlarni sindiradi va do'zax olovini o'chiradi dedi ya'ni har bir insonga la illaha illalloh kalimasini ayt deydida uni jonini do'zaxdan saqlab qoladivln u insonni aytgan gaplari har biri qat'iy puxta bo'ladi hukmi bo'lsa adolat bo'ladi ya'ni nimaga buyursa nimadan qaytargap turgan bo'lsa har birida adolat bor yaxshilikka buyuradida o'zi ham o'sha yaxshiliklarni qiladi yomonlikdan qaytaradida va yomonlikni o'zi ham botil qiladi deb payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomni sifatlarini podshoh abdul muttolibga o'zini xos bir xonasida sekin sekin gapirib har birini tushuntirdi shunda abdull muttolib bu gaplarni eshitgandan keyin o'zizda va ota bobongizda martabasi sharafi bundan ham ulug' bo'lsin deb podshohni de, yana bir qator tabriklab bir chiroyli so'zlar bilan xursand qildi shunda podshoh abdul muttalibga aytyaptiki ey abdul muttalib dedi biz ikkalamiz hozir suhbatlashib turgan uy maxfiy uy bu joyda birortayam meni xodimlarim yo'q ikkalamiz gaplashib turgan gaplarimiz hammasi hijobni ichida sir bizdan boshqa birov eshitgani yo'q lekin men aytgan alomatlar dedi haligi inson haqida men aytgan alomatlarni hammasi tiklab qo'yilingan ya'ni qoyim bo'lib bo'lgan u narsalar gapni yashirishlikni keragi yo'qki ey abdulmuttolib albatta sen dedi o'sha tug'iladigan insonni bobosisan dedi abdulmuttalibga qarab u podsho ham o'ta zirik o'ta dono inson bo'lgan ekan shunda abdulmuttolib bu gaplarni eshitgandan keyin boshini ta'zim qilib podshohga egib ta'zim ko'rsatgan ekan shunda podshoh siz hech ham boshingizni egmang pastga chunki sizni naslingizdan chiqadigan inson hali butun yer yuziga mashhur bo'ladi yer yuzini iymonga to'ldiradi siz doim ko'kragingizni ko'tarib yuring degan ekan payg'ambarimizni bobolariga shunda endi payg'ambarimizni bobolari abdul muttolib podshohga aytyaptiki naam nam ayuhalik ha haqiqatda sizni aytya turgan gaplaringiz to'g'ri dedi podshohga meni bir o'g'lim bor edi yani o'g'li payg'ambarimizni otalarini aytyapti endi yani, abdulmuttolib o'zlarini o'g'illarini aytyaptiki bir o'g'lim bor edi oti abdulloh uni judayam yaxshi ko'rar edim va alayhi rofiqon unga juda mehribon edim u men o'g'limga qavmimni eng ulug' pokiza karima ayollaridan biri ominaga uylantirdim o'g'limni va omina bo'lsa bir o'g'il farzand tug'di dedi uni ismini muhammad deb nomladim otasi ham onasi ham vaxliq olamdan o'tdi dedi va men bilan u bolani amakisi bo'lsa unga kafil bo'lib qoldi bizni qo'limizda qoldi u yetim bo'lib dedi abdulmutolib shunda endi hali ziyazan podshoh aytyaptiki ana sen aytgan gaplarni hammasi men aytgan xabarga to'g'ri kelyapti dedi u mana shu kunlarda tug'iladi deb yozilgan dedi shu kunda de kutilyapti kutilyabturuvdi o'zi dedi shu kunlarda mana tug'ildi deyapsan dedi otasi onasi vahli uni olamdan tark qilib tashlab ketadi deyilgan bu ham to'g'ri chiqdi dedi bobosi bilan amakisini qo'lida qoladi deyilgan dedi bu ham to'g'ri chiqdi dedi lekin men senga aytamanki <coughs> lekin men senga aytamanki yahudiylardan uni ehtiyot qilib avaylab asragin dedi bu sirlarni hech ham oshkor qilmagin sen dedi chunki yahudiylar uni dushmani unga bir ziyon yetkazishligidan qo'rqaman dedi podshoh lekin alloh taolo o'zini habibini ularga topshirib qo'yguchi ham emas dedi lekin shunday bo'lsa ham ikkalamizni o'rtamizda gaplashgan gaplarni hammasi vaqti soati kelgungacha bular sir bo'lib qolsin degan ekan podshoh chunki yahudiylardan birortasi biladigan bo'lsa xabar topadigan bo'lsa albatta ya yo o'zlari yani yoki ularni farzandlari bu yigitga bu bolaga albatta ziyon yetkazishadi agar shu xavf xatar bo'lishligidan qo'rqmaganimda albatta men uni hali payg'ambarlikni xudo taolo unga bermasidan turib shu chaqaloqdalik vaqtida turib uni ko'rsatib insonlarga mana shu kelajakda payg'ambar bo'ladigan inson mana shu bola bo'ladi bunga hammalaring iymon keltirib bunga ergashinglar deb butun xalqqa yoshligidan oshkora qilgan bo'lar edim u lekin shu yahudiylardan xavf xatar borligidan qo'rqyapman degan ekan podshoh bizdagi yashirib qo'yilngan o'zimizni maxsus kitoblarimiz bor degan ekan podshoh o'sha kitoblarda shunday yozilganki u bola makkada tug'ilib madinaga yasribga hijrat qiladi madina bo'lsa uni istehkomi bo'ladi jang o'tkazadigan joyi bo'ladi nusrati madinada bo'ladi u kishini qabrlari ham madinada bo'ladi bizni kitoblarda shunday ma'lumotlar yozilingan deb o'sha payg'ambarimizi bobolari abdulmuttolibga e, bo'lgan voqealarni aytib bergan ekan yana e, bu podshoh shundan so'ng payg'ambarimizni bobolariga xursand ko'rsatib xursand bo'lib payg'ambarimiz bilan o'sha beshta to'rtta inson birga elchi bo'lib kelgan bo'lsa e, har birlariga yuztadan tuya o'ntadan qul o'ntadan cho'ri bir qancha tillo kumushlar va mushku ambarlarni hadya qilib payg'ambarimiz bobolariga yana undan ham ortiqcha qo'shimcha hadyalarni berib keyin payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni bobolarini kuzatib qo'ygan ekan podshoh shunda keyin payg'ambarimiz bobolari yo'lda qaytya turib yonidagi insonlarga aytdiki ularni ham endi podshoh har biriga yuztadan tuya bir qanchadan sovg'a berganiga payg'ambarimiz bobolari bu mana bu podshoh shuncha sovg'a berdi deb bu abdul mutolib nihoyatda xursand bo'lsa kerak deb o'ylamanglar men Çünki, dunya, barabir, burkünge, barib, tüge, de. bu sovg'alardan xursand emasman chunki molu dunyo baribir bir kunga borib tugaydi bu sovg'alarni qabul qilishligimga bitta sabab bor u ham u bo'lsa shu podshohni maqsadi ro'yobga chiqib qolsin degan maqsadda qabul qildim dedi de. shunda yonidagi sheriklari abdulmutolibdan so'rashdi işte. ha uni qanday orzui bor edi sizda deganda buni aytolmayman vaqt soati kelganda bilasizlar degan ekan ya'ni podshohni payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomga muhabbati shu darajada bo'lgan ekanki bu rasulullohni bobolari bu kishi ham qurayshdan rasulullohga hali ko'p bu kishi mehribonlik qiladi deb payg'ambarimizni de bobolariga va birga kelgan insonlarga shunaqa bir mukofotlarni berib jo'natgan ekan ertangi o'qiydigan joyimiz payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni tug'ilishlari yaqinlashgan vaqtlarda mana yani tavrotda injilda payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni ismi muhammad bo'ladi ahmad bo'ladi degan xabarlarni juda ko'pchilik eshitgandan keyin o'sha zamonda butun sehrgarlari olimlari podshohlari shu oxirgi zamon payg'ambari shu kunlarda tug'iladi degan hamma joyda de shov shuv tarqadi shu kunda endi qaysi bir inson farzand ko'radigan bo'lsa o'g'lini ismini muhammad yoki ahmad qo'yish boshlangan ekan payg'ambarimizdan avval buni o'sha şey, ikkita sababi bo'lgan ekan inshaalloh ertaga o'qib o'tamiz subhan <laughs> izzati amma yasifun va va salamun alal mursalina robbil alamin robbana taqabbal minna innaka alim barik alayhi